Ro'zador ro'za tutaroq farishtani sifatiga kirib, yemoq, ichmoqdan, shahvatdan o'zini tiyib yurar ekan, o'sha farishta sifatida turgan inson farishtadan afzal bo'ladi. Nima uchun? Farishtalarga Alloh taolo yeyish istagini bermagan. Yeyishga hojatmand qilmagan farishtalarni. İçish istagi yo'q ularda, ichishga hojat yo'q ularni. Shahvatga istak yo'q ularda, shahvatga hojat yo'q ularni. O'zi tabiati shundoq. Uni qilaman desa ham qilisha olmaydi ular. Bandachi? Banda umri bo'yi yeb yurgan, ichib yurgan, shahvatga qiziqib, shuni demak huzurini tortib yurgan. Mana shundan o'z ixtiyori bilan o'zini o'zi man qilyapti. Bu demak farishtadan ustunlik. Farishta yemay, ichmay, shahvatga berilmay yursa tabiatida borligi uchun qilyapti uni. Inson esa tabiatida bor narsani yengib, buyuk qahramonlik va jasorat ko'rsatib, farishtani nima? Amalini qilyapti. Shuning uchun bunday holatdagi insonlar farishtadan afzal bo'ladi desak, zarracha mubolag'a qilmagan bo'lamiz.